O'rtoq, qara, oradan qancha vaqt o'tibdi. Ulg'ayamiz-e. Esingdami? Oldin beg'ubor bolalardek osmonga termulguncha orzu qilardik. Go'yo hayotimiz ham shu osmondek musaffo bo'ladigandek. Rejalarimizcha faqat katta bo'lishni o'ylardik. Mana biz o'ylagan niyatlarimiz ham amalga oshdi. Lekin oradan shuncha yillar o'tibdi. Shu vaqt davomida hayotimizga kimlar kelmadi, kimlar ketmadi. Faqat sen men bilan qolding. Yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham men bilan birga bo'lding. To'g'ri, ba'zan oramizda kichik xafagarchiliklar ham o'tdi. Lekin sen menga qo'l siltab ketmading. Shunchaki mani fe'l-atvorimni bilganing uchun ham ko'nglingga yaqin olmading. Sabr qilding. Qancha azob chekkanimda ham, sirlarimni guvohi ham o'zing bo'lding. Xato qilsam, xatoyimni yuzimga solmading. Aksincha uni to'g'irlashimda yaxshi amallarni bajarishim kerakligini o'rgatding. Bilib bilmay gunoh qilsam ham tashlab ketmading. Poklanishimda yordam berding. Meni Allohga yaqin qilding. Hatto duolaringda do'stligimiz abadiy bo'lishini so'rading. Namozim kanda qilmasligim kerakligini, iymonim kuchli bo'lishini mandan ham ko'proq.